o'zining mo'jiza kitobi bo'lgan Qur'oni Karimni ilmlarga asos qilgan va Qur'oni Karimga xos ilmlarni joriy qilgan Alloh taolaga bitmas tuganmas hamd va sanolar bo'lsin. Qur'oni Karimni Rabbidan qabul qilib ummatga amonat bilan yetkazgan va Qur'on ilmlariga asos solgan Rasululloh alayhi salomga mukammal va batamom salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli shayx hazratlari va muhtaram mehmonlar. Islomuz portali nomidan barcha muxlislarimizni Qur'onuz saytining 10 yilligi bilan muborakbod etamiz. Shayx hazratlari aytib o'tganlaridek, Qur'onuz saytini tashkil etish g'oyasi ilk bor 2004 yilning oxirlarida Ismoil Muhammad Sodiq tomonidan o'rtaga tashlangan edi. O'shanda shayx hazratlarining huzurlariga birga kelib, Qur'oni Karimga bag'ishlangan internet loyihasini ishga tushirish bo'yicha takliflarimizni aytdik. Shayx hazratlari yaxshi niyat bilan boshlanayotgan bu xayrli ishga o'z takliflarini aytib, so'ng duo qildilar. Shundan so'ng saytning loyihasi, ish rejalarini ishlab chiqish, ma'lumotlar to'plash ishlari boshlanib ketdi. Saytga Qur'onuz degan nom tanlanib, uz milliy domenida ro'yxatdan o'tkazildi. Barcha tayyorgarlik ishlari nihoyasiga yetgach, Qur'onuz sayti ilk bor 2004 yilning 20-dekabr kuni ishga tushirildi. Saytimizga shayx hazratlarining Qur'oni Karim ma'nolarining o'zbek tilidagi tarjimalari asos qilib olindi. Shu tariqa internetda o'zbek tilida ilk bor Qur'oni Karim ma'nolarining to'liq tarjimasi saytga qo'yildi. Ushbu tarjima joylashtirilgan ma'lumotlar bazasi keyinchalik ochilgan turli tillardagi boshqa o'nlab saytlar, ko'plab elektron dasturlar, ayniqsa so'nggi yillarda keng ommalashgan elektron kitoblar uchun Qur'oni Karimning o'zbekcha ma'nolar tarjimasi manbai bo'lib xizmat qildi. O'tgan 10 yillik faoliyat davomida Qur'onuz saytida Qur'on ilmlariga oid ko'plab bo'limlar tashkil qilindi. 20 oshiq elektron kitoblar, yuzlab maqolalar joylashtirildi va joylashtirib kelinmoqda. Saytning faoliyat ko'lami kengayib borgach, bu ishga Qur'on ilmi mutaxassislari, mashhur qorilarimiz ham taklif qilindi. Hozirgi kunda Qur'onuz saytimiz Ismoil hoji, Abdulbosit qori, Alinoxon Muhammad Sodiq, Hasanxon qori, Husaynxon qori kabi jonkuyarlarimizning xizmatlari bilan faoliyat ko'rsatib kelyapti. Qur'onuz sayti Qur'oni Karimni o'rganish va o'rgatishga bag'ishlangan sayt bo'lgani uchun unda Qur'on ilmlari, tafsir, tahfiz, tajvid, tartil va boshqa ko'plab yo'nalishlarga oid 1500 ortiq matnlar, ovozli va tasvirli ma'lumotlar joylashtirilgan. Shuningdek, Hasanxon va Husaynxon qorilar tomonidan yurtimizda Qur'oni Karimga xizmat qilgan ulug' zotlar tarixiga oid qiziqarli turkum maqolalar hamda ularning qiroatlari, Qur'oni Karimdagi ilmiy mo'jizalarga oid tayyorlangan maqola va video dasturlar ham muxlislarimiz tomonidan juda yaxshi kutib olindi. Qur'onuz sayti zamon bilan hamnafas bo'lish maqsadida gurkirab rivojlanib borayotgan internet texnologiyalaridan unumli foydalanib, Qur'on o'qishni mustaqil o'rganuvchilar uchun tajvid va tartil ilmlari bo'yicha onlayn darslar tashkil qildi. Shuningdek, zikr ahlidan so'rang deb nomlangan savollar Islomuz saytining Ulumul Qur'on, tajvid va qiroatga oid savollariga ham Qur'onuz sayti xodimlari javob bermoqdalar. Hozirgi kunga kelib saytimizdagi bu mavzuga oid fatvolar arxivi ham ulkan ma'lumot omboriga, noyob ilmiy xazinaga aylandi. Saytimizga kuniga o'rtacha 1000 odam tashrif buyurib, u yerdagi ma'lumotlardan bahramand bo'lmoqda. Kelajakda qilinadigan ishlar rejasi ham ko'p. Jumladan sayt dizaynini yangilash, o'zbek qorinlarining tilovatlarini ko'paytirish, maqolalar sonini oshirish, video va audio materiallarga alohida e'tibor qaratib, ularning soni va sifatini oshirish, onlayn darslar tashkil qilish va shu kabi ishlar. Bugungi anjumanga tashrif buyurgan aziz mehmonlarimizni hamda uni internet orqali tomosha qilib turgan minglab muxlislarimizni sevimli Qur'onuz saytimizning 10 yilligi bilan yana bir bor tabriklaymiz. Barchangizni saytimizga taklif qilamiz hamda uning yanada mukammal bo'lishi, xalqimiz uchun manfaatli bo'lishini Alloh taoladan so'rab, siz azizlarning xolis duolaringizga ham umid qilib qolamiz.